endi hayotda har xil inson bo'ladi-da. Shu bir inson bor edi, tanirdim, shu bemaqsad yashab o'tib ketdi-da mana shu dunyoda. Shunaqa insonlar haqida ham biron bir she'r bormi? Mana shu tema haqida qilsangiz bo'lmaydimi? Tema zo'ru. Bemaqsad yashab o'lib ketganda qanchaga? Bir akamiz she'rlari bor. Aka tayyor yozilgan. Sen tug'ilding, xursand bo'ldi mahalladagilar. Sen katta bo'lding, sunnat to'y qildi mahalladagilar. Sen xursand bo'lsang, xursand bo'ldi mahalladagilar. Sen xafa bo'lsang, xafa bo'ldi mahalladagilar. Sen o'lding, oborib ko'mdi mahalladagilar. Mahallarding tug'ilib o'lib, mahalladagilarni o'g'ora qildi. Shu yerga hayotda asosiysi har bir kunimizdan bir nimadir olib qolishda. Olib qolish. Mana shu. Erkak bo'lish asta-asta, xotin bo'lish bir pasta deydi-ku. Glavniysi erkak bo'lib yashash. Zo'r gapiyor. Moskva restoraniga rahmat shaqa dasturxon uchun bugungi kunimiz zo'r o'tdi. Endi mana shu joyni sotsam, sizlarga yana boshqacha qilib bir o'zim bir banketa ziyofat qilib beraman. Banketa beraman aka. Yordam beringiz shu uchun. Bo'ldi, gap yo'q. Bo'ldi.